Assalomu alaykum, hurmatli ahli investor akalarimiz. Akalarimiz xitoychilarni, koreyslarni, turklarni olib yuradigan akalar. Mana sizlar uchun naqd 2 gektar под biznes qiladigan juda ham bahaybat 30 metrga 110 metr, 30 metrga 70 metr, 30 metrga 110 metr, 30 metrga 70 metr. Mana shunaqangi sizlar uchun tayyor под biznes qurilgan joyimiz hozir sotuvga chiqdi. Короче, mana bu yerga o'zi ikki etajli кухня, bu yerga sharoitlari yopib turadigan, mana shu ishchilarga yopib turadigan hamma narsasi tayyor. Bu tarafda hojatxonasi, санузел, hamma narsasi bor. Gap bo'lishi mumkin emas. Agar kimga qiziq bo'lsa, mana shu joy, biza pastda nomer qoldiramiz. Bizlarga aloqaga chiqib, xudo xohlasa, olib keltirib ko'rsatamiz. Akamiz bu joyni вообще o'zlari uchun qurganlar, lekin hozirda aytyaptilarki, sal pul zarurligi uchun mana shu obyekt hozir sotuvga chiqdi. Kimga qiziq bo'lsa, boyagi pastdagi nomerlarga aloqaga chiqinglar.